Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda jurnalist Bobomurod Abdullayev 3 yilga axloq tuzatish jazosi bilan sud zalidan ozod qilindi. To'g'risi, o'zimni hissiyotlarimni so'z bilan ifodalash juda qiyin bo'lyapti. Hibsdagi sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov o'z o'g'liga qarshi ko'rsatma bergani iddao qilinmoqda. Vladimir Putin 4-chi marta Rossiya prezidenti sifatida qasamyodga keltirildi. Rossiya ne raz stalkivalas s epoxami smut i ispitaniy. O'zbekistonda Uzpaynet tashkiloti tugatildi, lekin Paynet savdo belgisi qoldirildi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Xabarlar bilan mikrofon oldida Sarvar Usmon. Uzpaynet mas'uliyati cheklangan jamiyat tugatiladi, lekin Paynet savdo belgisi qolaveradi. Bu haqda Uzpaynet yuristiga tayanib Kun.uz xabar qildi. Yuristning aytishicha, endilikda Xalq banki muassisligidagi Paynet brendi ostida avvalgi to'lov xizmatlari davomiy ko'rsatilaveradi. Prezident Mirziyoyev Xalq banki va Mikrokredit bankning moliyaviy holatini yaxshilash hamda faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzolagani to'g'risida avval xabar qilingan edi. Adliya vazirligi axborot xizmatining xabar qilishicha, qarorga muvofiq Uzpaynet mas'uliyati cheklangan jamiyat tugatiladi va Xalq bankida jismoniy shaxslardan yetkazib beruvchilar oldidagi o'z pullik majburiyatlarini bajarish uchun to'lovlar qabul qilish xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha tarkibiy bo'linma tuziladi. Afg'onistonning Xost viloyatida 6 may kuni masjid yonida sodir etilgan portlashda kamida 13 kishi halok bo'ldi, 30 dan ziyod odam yaralandi. Portlovchi moslama masjid oldiga, saylovchilarni ro'yxatga olish maskani o'laroq jihozlangan joyga o'rnatib ketilgan. Hodisa uchun mas'uliyatni hozircha hech kim zimmasiga olgani yo'q. 7 may kuni Moskvada 4 marta Rossiya prezidenti etib saylangan Vladimir Putinning o'z vakolatlarini bajarishga kirishishiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Kun yarmida bo'lib o'tgan inauguratsiyada Vladimir Putin inson huquqlari va Rossiya qonunlarini himoya qilishga yana bir bor qasamyod qildi. Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина. Qasamyod qabul qilganidan so'ng Vladimir Putin Sabor maydoniga keldi va bu yerda Kreml polkining paradini qabul qildi. Shundan so'ng Blagoveshchensk ibodatxonasida qisqa ibodat o'tkazildi. 7 mayning o'zida prezident Putin Davlat Dumasiga yangi hukumat rahbarining nomzodini tavsiya qilishi kutilmoqda. U bizga shoh emas deb nomlanib 5 may kuni o'tkazilgan norozilik namoyishlarida Rossiya bo'ylab jami 1600 dan ortiq odam ushlangan. Bu haqda ma'lumot tarqatgan OVD Info huquqni himoya qilish portaliga ko'ra, Moskvada 704 kishi, Sankt-Peterburgda esa 229 nafar odam qo'lga olingan. U bizga shoh emas aksiyasi Vladimir Putin prezident sifatida qasamyodga keltiriladigan 7 may arafasida Rossiyaning o'nlab shahrida o'tkazildi. Huquq faollariga ko'ra, namoyishchilarni qo'lga olishda politsiya kuch ishlatib, rezina to'qmoqlarni ishga solgan. Britaniya va Germaniya rasmiylari AQSh prezidenti Donald Trampni Eron yadroviy dasturi bo'yicha 2015 yilda erishilgan kelishuvdan chiqmaslikka ko'ndirishga qaratilgan harakatlarini kuchaytirmoqda. Buyuk Britaniyaning AQShdagi elchisi Kim Darroq kelishuvdan chiqishning oldini olish uchun uning mamlakati Trampning xavotirlarini o'rganib chiqishga tayyor ekanligi to'g'risida 6 may kuni CBS telekompaniyasiga bergan intervyusida bildirdi. Eron yadroviy dasturi bo'yicha kelishuv AQSh prezidenti Barak Obama davrida imzolangan va unda Tehronning o'z yadroviy dasturini cheklashi evaziga unga qarshi avval kiritilgan sanksiyalar bekor qilinishi nazarda tutilgan edi. AQSh prezidenti kelishuvda kamchiliklar bor deb hisoblaydi. Tramp kelishuvdagi kamchiliklar 12 maygacha bartaraf etilishini aytish holda AQSh kelishuvdan chiqajagini bildirgan. O'zbekistonning Bishkekdagi elchixonasi joriy yilning 11-12 may kunlari Qirg'izistonning janubidagi O'sh, Jalolobod va Botken viloyatlari hududida vaqtinchalik yoki doimiy yashovchi o'zbekistonliklar uchun sayyor konsullik qabuli uyushtirmoqda. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati ma'lumot tarqatdi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Kunning eng muhim voqeasi. Jurnalist Bobomurod Abdullayev sud zalidan ozod qilindi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. 45 yashar jurnalist Bobomurod Abdullayev va uning jinoiy sheriklari sifatida ko'rilgan 3 kishi ustidan jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida bir necha haftadan buyon davom etgan sud jarayoni 7-may kuni yakuniga yetdi. Shu kuni sud hukmi o'qildi. Jurnalist Bobomurod Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga ish haqqining 20%ni davlatga o'tkazish va 3 yilga axloq tuzatish ishlariga jalb etish jazosi tayinlandi. Sudda ishtirok etgan mustaqil jurnalist Abdurahmon Tashanovning ozodligiga aytishicha, sudya Zafar Nurmatov sudlanuvchi Bobomurod Abdullayev hibsda saqlangan 221 kunni e'tiborga olib, bu muddatni belgilangan jazo muddatdan chiqarib tashlagan. Sud hukmi bilan Bobomurod Abdullayev sud zalidan ozod qilindi. Ozodlikka chiqqach jurnalist shunday dedi: "Juda xursandman. Hozir to'g'risi o'zimning hissiyotlarimni so'z bilan ifodalashim juda qiyin bo'lyapti. Orqamda Alloh taolodan tashqari erkinlik, ozodlik, demokratiya, so'z erkinligi tamoyillarga uyg'un yurgan insonlar, hamkasblarim, hukumatchilari, xalqaro tashkilotlar turganini men doim sezib turdim. Mana shu narsa oz bo'lsa ham oxirgi paytlarda menga dalda bo'lib turdi. Hammasiga kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Avvallari ham mana Muhammad Bekjon qamalganda, boshqa qamalganda xuddi shunaqa ozodlik, hukumatchi tashkilotlari Yevropa, Amerika hukumatlari juda qattiq harakat qilganlar. Lekin o'zingizlar bilasizlar, avvalgi bu harakatlar besamar ketgan. Chunki avvalgi rahbar bir tinga olmasadi unaqa iltimosi talablarni. Hozir mana siyosat o'zgardi, prezidentimiz o'zlari erkinlashtirish siyosatini boshlab berdi." Bobomurod Abdullayev edi. Abdullayevning jinoiy sheriklari sifatida sudlangan 3 fuqaro sud hukmi bilan oqlanib, sud zalidan ozod qilindi. Sud majlisida ishtirok etgan faol Dilorom Ishoqovaning ozodlikka aytishicha, sud Bobomurod Abdullayev va uning sheriklari sifatida sudlanganlarni javobgarlikka tortishga aloqador mansabdor shaxslarning ushbu ish bilan bog'liq harakatlari yuzasidan tekshiruv o'tkazish to'g'risida xususiy ajrim chiqargan. Prokuror suddan Abdullayevga 5 yil qamoq jazosi tayinlashni, qolgan sudlanuvchilarni oqlashni so'ragandi. O'tgan yilning 27-sentyabrida MXX tomonidan hibsga olingan Bobomurod Abdullayev 2011-yildan Usmon Haqnazarov imzosi ostida amaldagi tuzumni o'zgartirishga chaqiruvchi maqolalar chop etish va O'zbekistonda inqilob qilishga urinishda gumon qilinib sudlandi. Ozodlik radiosi. Bizning intervyu. Usmon Haqnazarov taxallusi bilan maqolalar yozib kelgan jurnalist Bobomurod Abdullayev ustidan olib borilgan mahkama jarayonini boshdan oxiriga qadar kuzatgan huquq faoli Dilorom Ishoqova 7 aprel kungi mahkama hukmini Shavkat Mirziyoyev boshlagan islohotlar uchun yirik imtihon deb atadi va Mirziyoyev islohotlari bu ilk jiddiy imtihondan misli ko'rilmagan adolat bilan o'tganini olqishladi. Men shuncha yillar davomida juda ko'p sud jarayonlarini ko'rdim, lekin bu qadar qonunni har bir harfiga rioya qilib hamma narsani protsessual kodeks bo'yicha o'tkazgan adolatli sudni ko'rmaganman. Aynan bugun Shavkat Mirziyoyev o'tkazmoqchi bo'lgan, o'tkazayotgan reformalarga bir imtihon edi. Mana shu muhim imtihondan bugun reformalar, ya'ni sud odil bo'ladi deyilgan talablar menimcha o'zini oqladi. Endi Dilorom opa, Karimov davri sudi tepadan tushgan o'sha siyosiy topshiriqlarni bajarar edi. Topshiriqlar bularni dushman deb topish kerak bo'lsa, dushman deb topishardi. Hali aybi bormi, yo'qligidan qat'iy nazar. Albatta, uning ahamiyati yo'q edi. Sudlar mustaqil bo'lmaganini Mirziyoyev o'zi ham tan oldi. Endi bugungi sud hukmi, bugun sudlarni siyosiy ta'sirdan, siyosiy topshiriqlardan, siyosiy zakazlardan xoli bo'lganini, mustaqil bo'lganini ko'rsatadi deya olamizmi yoki bu ham o'sha siyosiy konjunkturani bir ifodasi, faqat yaxshi, ijobiy, chiroyli ifodasi deyishimiz mumkin? Shunday desak ham bo'ladi. Balki o'rtasini olishimiz kerak. Sudlar mustaqil deb ayta olmayman. Birgina jarayon bilan fikr chiqarishdan yiroqman, chunki bu jarayon endi mana bittagina shunday sudni ko'rdik.
lekin hali buni yonida mana bu ham unday bo'ldi, mana bu sudda ham shunday bo'ldi degan bir manda misol yo'q bunga. Shuning uchun aynan Shavkat Mirziyoyevni shaxsan o'zini kontroli, shaxsan o'zini talabi bilan odil o'tkazilgan sud deb bilaman buni. Endi aynan o'sha talablar bilan ular ozod qilindi deb tushunaman. Lekin odil va mustaqil sud hech kimni talabi va buyrug'ini kutmasligi kerak aslida. Uni buyrug'i ham talabi ham qonun bo'lishi kerak. Lekin umid qilaman. Bugun juda umidga to'ldim. Yuragim to'la umid, ko'nglim to'la umid. Bu ishni boshlagan Milliy xavfsizlik xizmatini podpolkovnigimiz Nodir To'raqulov edi. Nodir To'raqulov o'zi bugun qamoqda o'tiribdi, og'ir jinoyatlarda gumonlanyapti. Bobomurod qo'lga olingan paytda, ya'ni Usmon Haqnazarov tag'allusi bilan maqolalar yozgan Bobomurod Abdullayev qo'lga olinganida, bu ish aslida muxolifat lideri Erk demokratik partiyasi rahbari Muhammad Solihga qarshi ochilgan ish deyilgan edi. Bugungi sud hukmini, Muhammad Solihni, O'zbekiston demokratik muxolifatini bir qismini qaysidir ma'noda reabilitatsiyasi ham deyish mumkinmi? Albatta. Albatta deyish mumkin. Va shu bilan birga mana shu ishni ochgan, mana shu ishni olib borgan va faqat qonunni buzib, hamma tomondan qonunni buzib shuni sudga oshirgan o'sha davlat xavfsizligi xizmatini bir nihoyatda uyatli bir ahvolda qolganini ham aytish kerak. Bugun sudya xususiy ajrim chiqardi, shu darajada qonunga rioya qilmagan holda protsessual kodekslarni hammasini qo'pol ravishda istagan delani shu jinoiy ishni istagan betida tinmay buzish bo'lgan. Mana shularni hammasini yig'ib turib xususiy ajrim chiqardi. Ularda xizmat tekshiruvi o'tkazishga sud xususiy ajrim chiqardi. Ya'ni milliy xavfsizlik xizmatining faoliyatida. Aynan milliy xavfsizlik xizmatida mana shu ishni olib borgan ish, mana shu ishni qo'zg'atganlar va olib borganlarni xizmat tekshiruvi o'tkazishini talab qilib xususiy ajrim chiqardi sizga. Demak, Bobomurod qilmaganlar, bu ishni yamab yasqaganlar o'ziga qarshi endi ish ochiladi deb hukm chiqardi. Aynan. Xizmat tekshiruvi o'tkazishini talab qilib xususiy ajrim chiqardi. Misli ko'rilmagan voqea bo'ldi. Bu esim bu uchun qizil chiroq bu. Balki sariqdir. Ehtiyotingizni qilinglar endi. Ilgari istagan delani, istagan ishni, jinoiy ishni qanday bo'lsa shunday olib kelib tashlab ketavergan, sudyalar o'tkazib yuboravergan va insonlar qamalib ketavergan. Loran aytayapsizki, bugun umidlarim juda kuchaydi, juda umidvorman deyapsiz. Mana shu siyosiy jarayon yo'nalishi sobitlashishi uchun yana nimalar kutasiz? Bundan buyoq 159 ni kamayishini kutaman. 159-chi modda o'zbek xalqining boshiga juda ko'p tashvish keltirdi. 10 minglab odamlar jorilmak bo'lib ketdi. Qancha o'lib ketdi, qancha mayib bo'ldi. 159-chi moddani umuman hozircha kamayishi va umuman jinoyat kodeksidan olib tashlanishini kutaman. Toshkentlik huquq faoli Dilorom Ishoqova bilan Pragadan Zamira Shukur suhbatlashdi. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini Begim kunlarda Ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Bugun Moskvada 4-chi marta Rossiya prezidenti etib saylangan Vladimir Putinning o'z vakolatlarini bajarishga kirishishiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Bundan bir kun oldin Rossiyaning turli mintaqalarida u bizga shoh emas shiori ostida ommaviy norozilik aksiyalari bo'lib o'tgandi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Qasamiyat qabul qilganidan so'ng Vladimir Putin Sabor maydoniga keldi va bu yerda Kreml polkining paradini qabul qildi. 18 mart kuni bo'lib o'tgan prezident saylovida Vladimir Putin saylovchilarning 76.6% ovozlarini olgani e'lon qilingan edi. Особое внимание уделим поддержке традиционных семейных ценностей, материнства. Har bir oila farovonligiga erishish mening asosiy burchim. Bizning maqsadimiz Rossiya odamlar uchun. Mamlakatimizdagi o'zgarishlar qudrati bu biz, barcha kasb egalaridir, dedi yana bir bor prezidentlikka saylangan Vladimir Putin. Inauguratsiya nutqida yangi saylangan prezident qaqnus qushidek qayta tiklangan Rossiya xavfsizligi yaxshi ta'minlangani va bundan keyin ham bu masalaga katta e'tibor qaratilishini alohida urg'uladi. 5-may kuni Rossiyaning ko'plab shaharlarida u bizga shoh emas deb nomlangan norozilik aksiyalari bo'lib o'tdi. Tadbirda Vladimir Putinning 4-chi muddatiga qarshi chiqishdi. OVD info ma'lumotiga ko'ra, Rossiyaning 27 shahrida 1597 kishi ushlandi.
Putinning navbatdagi marotaba prezidentlikka saylanishiga qarshi chiqqanlarni bostirish uchun Moskva hukumati ilk marotaba qamchilar bilan qurollangan kazaklar atrotlarini tashladi. The Bell nashri kazaklarni norozilik aksiyalarini bostirishda ishlatishga Moskva hukumati byudjetidan 250 ming AQSh dollari ajratgani to'g'risida xabar berdi. Otryad a'zolari orasida blogerlar, Donbassda Ukraina qo'shinlariga qarshi ayirmachilar tarafida jang qilganlar borligini aniqladi. Politolog Dmitriy Areshkin keyingi 6 yil davomida Vladimir Putin hukumati to'qnash kelishi mumkin bo'lgan muammolarni санап утта. На международном рынке больших побед и, соответственно, роста популярности ожидать не приходится. Xohlaydimi, xohlamaydimi, xalqaro maydonda katta g'alabalarga erisha olmasligi aniq bo'lgan Putin ichki bozorga e'tibor qaratadi. Xalq dushmanlarini fosh etadi, bosimni kuchaytiradi, sabotajchilarni yo'qqa chiqaradi. Menimcha, bu 6 yilda u yo'qotilgan xalqaro biznes, sarmoya ishonchini tiklashga kirishadi. Shu sababli hukumatda ham jiddiy o'zgarishlar bo'lishi muqarrar. Shuningdek, Rossiya hukumati harbiy sarf-xarajatlarni kamaytirishga kirishishi to'g'risida gap-so'zlar yuribdi. Rossiya kirib qolgan botqoqdan chiqish xalqqa maqbul bo'lmagan ko'plab usullar yordamida amalga oshirilishini ham taxmin qilaman. Pensiya yoshi, soliqlar oshirilishi va hokazo, dedi Dmitriy Areshkin. Tadqiqotchilar 2015 yildan buyon Vladimir Putinning Rossiya grajdanlari orasida obro' e'tibori tushib borayotganini qayd etib kelmoqda. Eslatib o'tamiz, navbatdagi bor 6 yillik muddatga saylangan Vladimir Putin 2024 yilgacha bu lavozimda qoladi. Umidbek Ozodlik radiosi Moskva. Jurnalist Bobomurod Abdullayev 3 yilga axloq tuzatish jazosi bilan sud zalidan ozod qilindi. To'g'risi, o'zimni hissiyotlarimni so'z bilan ifodalash juda qiyin bo'lyapti. Hibsdagi sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov o'z o'g'liga qarshi ko'rsatma bergani iddao qilinmoqda. Samarqandda yo'l patrul xizmati xodimi va haydovchi o'rtasidagi do'pposlashuv aks etgan video tarmoqlarda qo'lma-qo'l bo'ldi. Qarama bo'lmagan u odamga, uni yangi qilaman degan, bunisi bog'dan kelaman degan. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating. Ozodlik radiosi. Hodisa. Samarqand viloyatining Urgut shahrida yo'l harakati xavfsizligi inspektori Niva mashinasi haydovchisi bilan mushlashayotgani aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Video tasvirda shaxsi noma'lum militsiya xodimi bir necha hamkasbi va boshqalar qurshovida yoshi keksaroq ko'ringan haydovchiga kuch qo'llab uni yerga yotqizishga urinayotgani, haydovchi ham bo'sh kelmay militsiya xodimini oyog'idan ko'tarib unga qo'l ko'tarayotganini ko'rish mumkin. O'zingizni bosing. Ozodlik muxbirining aniqlashicha, hodisa 5-may kuni Urgut shahri markazida ro'y bergan. Voqea guvohlaridan birining ozodlikka aytishicha, yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari Niva mashinasi haydovchisini to'xtatishganida ikki o'rtada janjal chiqqan. Prava bo'lmagan u odamga, uni yangi qilaman degan, bunisi bog'dan kelaman degan, o'zi olib keladi deganini bilmayman. Ozodlik hodisa yuzasidan Urgut tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limiga bog'landi. Urgut yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mulozimi haydovchi militsiya xodimiga qarshilik qilgani va militsiya xodimiga qo'l ko'targanini aytdi. Bu masalani muhokama qildik. Haydovchini inspektor to'xtatganida haydovchilik guvohnomasini berishdan bosh tortgan. Militsiya xodimiga qo'l ko'targan. Haydovchi xato qilganini tan oldi va GAI inspektorlaridan kechirim so'radi, dedi Urgut yo'l harakati xavfsizligi bo'limi mulozimi. GAI inspektorlaridan kechirim so'ragani aytilgan haydovchi bilan bog'lanishning imkoni bo'lmadi. O'zbekistonda yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari va haydovchilar tortishayotgani aks etgan videolar bundan oldin ham ijtimoiy tarmoqda tarqalgan. O'tgan yili Jizzaxda militsiya formasidagi kishining ayolni sochidan tortayotgani aks etgan video ozodlikda e'lon qilingach, militsiya xodimi ustidan ma'muriy ish ochilib, ishdan bo'shatilgan edi. Ayni paytda ijtimoiy tarmoqda tarqalayotgan videolar orasida militsiya xodimlarining haq-huquqlari kamsitilayotganiga oidlari ham bor. O'tgan hafta Facebook sahifasining Voditeli Tashkenta guruhida tarqalgan videoda poytaxtning Sergeli
mavzesida haydovchi yo'l harakati inspektorini haqoratlayotganini ko'rish mumkin. O'zbekistonda yo'l harakati xavfsizligi sohasida yuzaga keluvchi munosabatlar 1999-yil avgust oyida qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonuni bilan tartibga solinadi. O'tgan yil iyul oyida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hukumat majlisida mamlakat yo'l harakati xavfsizligi tizimini qattiq tanqid qilgan va xizmat faoliyatini tubdan qayta ko'rib chiqishni taklif qilgan edi. Ozodlik radiosi. Taniqli shaxslar. Hibsdagi sobiq bosh prokuror o'z o'g'liga qarshi ko'rsatma bera boshladi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. O'zbekiston Respublikasi sobiq bosh prokurori joriy yil 22-fevralda hibsga olingan Rashidjon Qodirov qidiruvdagi o'g'li Alisherbek Qodirovga qarshi ko'rsatma bera boshladi. Bu vaqtda ozodlikka Qodirov ustidan olib borilayotgan tergov ishiga aloqador bosh prokuratura mulozimi ma'lum qildi. 66 yashar sobiq bosh prokuror tovlamachilik, mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish va pora olishda ayblanmoqda. Ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka gapirgan prokuratura xodimiga ko'ra, Rashidjon Qodirov aprel oyi o'rtalaridan boshlab o'g'li Alisherbek Qodirovga qarshi ko'rsatma bera boshlagan. Qodirov o'g'liga qarshi o'tgan oy o'rtalaridan boshlab pokazaniya berishni boshladi. Jinoyat ishi katta bo'lgani uchun ayblov epizodlariga to'xtalish hozircha erta, lekin tergov ishi hali ancha davom etadi, dedi prokuratura xodimi. Ammo uning qo'shimcha qilishicha, Alisherbek Qodirovning tergov qilinmayotgani Rashidjon Qodirov ko'rsatmalari haqqoniyligini tekshirish imkonini bermayotir. Ayni paytda ozodlik suhbatlashgan Ichki ishlar vazirligining zobitiga ko'ra, sobiq bosh prokuror sog'lig'i yomonlashib borayotganidan shikoyat qilayotir. Sog'lig'i yomonlashib borayotganidan shikoyat qilyapti. Ko'rsatilayotgan tibbiy yordam yetarli emas deb norozi bo'lyapti. Rostdan ham qon bosimi ko'tarilib tushib turibdi, lekin bu tergov ishiga xalaqit berayotgani yo'q, dedi militsiya zobiti. Ammo u Ichki ishlar vazirligi yerto'lasida saqlanayotgan sobiq bosh prokurorga nisbatan kuchli bosim o'tkazilayotganini qo'shimcha qildi. Shu paytgacha ozodlikning bu ikki manbasi bergan ma'lumotlar rasman keyinchalik o'z tasdig'ini topgandi. Qodirov bosh prokuratura rasmiy xabarlariga ko'ra, O'zbekiston Jinoyat kodeksining tovlamachilik, hokimiyat yoki mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish va pora olish moddalari bo'yicha ayblanmoqda. 66 yashar Rashidjon Qodirov 2000-yildan boshlab 15 yil davomida O'zbekiston bosh prokurori vazifasida ishladi. Uning o'g'li Alisherbek Qodirov Ichki ishlar vazirligi tarafidan 2018-yilning 5-mart kuni xalqaro qidiruvga berilgan. 39 yashar Alisherbek Qodirov tovlamachilik va firibgarlikda gumonlanmoqda. Ota va o'g'ilga qarshi olib borilayotgan tergov amaliyoti davomida hozirga qadar ulardan jabr ko'rganlardan umumiy qiymati 500 million AQSh dollariga teng da'vo arizalari olingan. O'zbekiston bosh prokuraturasida ishlaydigan va ismi aytilishini istamagan xodimga ko'ra, mazkur jinoyat ishi doirasida o'nlab sobiq va amaldagi mulozimlar so'roq qilinmoqda. Hozirga qadar ozodlik suhbatlashgan bosh prokuratura xodimlari Alisher Qodirovning qayerga yashiringanini aniq bilmasliklarini bildirdi. Ammo ozodlik tasarrufida mavjud ma'lumotlarga ko'ra, Alisher Qodirov Yevropa davlatlaridan birida yashirinib yurishga majbur bo'lmoqda. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. Kriminal. O'zbekiston bosh prokuraturasi va Ichki ishlar vazirligi chinozlik tadbirkor Ahmadboy Tursunboyevdan kuyganlar ish tergovi uchun maxsus guruh tuzdi. Tafsilotlar bilan men Barnon var. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi 21-fevral kuni chinozlik Ahmadboy nomi bilan tanilgan Tursunboyevni 13 yillik qamoqqa hukm qilgan edi. UzNews o'z nashrining huquq tartibot idoralaridagi manbalariga tayanib xabar qilishicha, prokuratura va Ichki ishlar vazirligi huzurida tuzilgan guruh qidiruv surishtiruv ishlarini davom ettirish va aldangan fuqarolardan arizalarni yig'ish bilan shug'ullanmoqda. 26-fevral kuni shunday guruh Toshkent viloyat prokuraturasida ish boshlagani haqida ozodlik xabar qilgan. Toshkent viloyat prokuraturasining o'nlab tergovchisi 21-fevraldan Chinoz tumanidagi xizmat
ko'rsatish iqtisodiyot kasb-hunar kolleji, Yangi yo'l tumanida esa texnologiya kolleji binosida maxsus shtab ochgan. Jumladan Yangi yo'ldagi shtab ishiga bevosita aloqador mulozim 20 dan oshiq tergovchi fuqarolarni qabul qilayotgani bir kunda 3000 ga qadar arizachi kelganini ozodlik aytgan edi. Shu yilning 21-fevralda Ahmadboy Tursunboyev ustidan hukm o'qigan sudya odamlarning mulkini qaytarish bo'yicha alohida jinoyat ishi tergovi davom etayotgani va aholi qaytarishga umid qilayotgan mulk, pullar masalasi shu jinoyat ishi doirasida ko'rib chiqilishini bildirgan. Sudda e'lon qilingan rasmiy ma'lumotga ko'ra, tergov borayotgan qo'shimcha ish doirasida juda ko'p ko'chmas mulk, moddiy tovar boyliklari, shu jumladan avtomobillar, shuningdek 12,5 million AQSh dollari miqdoridagi pul xatlab qo'yilgan. Xalq orasida Ahmadboy deya tanilgan 38 yashar chinozlik tadbirkorga pul bergan va undan pul olgan odamlarning soni esa bir necha 10 mingdan ko'p ekani aytilmoqda. Prokuratura va Ichki ishlar vazirligi o'rtasida tuzilgan maxsus guruh oldida ushbu mulk egalarini aniqlash va uni egalariga qaytarish vazifasi turibdi. Hozircha bu tergov surishtiruviga oid biror rasmiy ma'lumot berilgani yo'q. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi 21 fevral kuni Tursunboyevni 13 yillik qamoqqa hukm qilgan. O'zbeking jinoyat kodining 165-moddasi bo'yicha tovlamachilik, 168-moddasi bo'yicha firibgarlik, 170-moddasi asosida aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan mulkiy zarar yetkazish, shuningdek 177-178-moddalar asosida chet el valyutasi bilan bog'liq qator jinoyatlarda ayblangan Tursunboyevga amnistiya qo'llanib, unga berilgan ozodlikdan mahrum qilish jazosining o'talmagan muddati 4dan 1 qismga qisqartirilgan. Bundan tashqari Tursunboyev 1 yil muddatga tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishdan ham mahrum etilgan va eng kam ish haqining 400 barobari 52 million 96 ming so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Ozodlik radiosi. Taniqli shaxslar. Toshkent bosh imomi Anvar Qori Tursunov komadan chiqdi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. Toshkent bosh imomi Minor masjidi imomi Anvar Qori Tursunov 3 kun muqaddam komadan chiqdi. Uning yaqinlaridan olingan ma'lumotga ko'ra, shu kunda imom shifoxonada qolmoqda. Ozodlik bilan suhbatda imomning ismini oshkor etishni istamagan yaqinlaridan biri 3 kun muqaddam qori akamiz o'zlariga keldilar, hozir sog'lig'i yaxshilanyapti, tez orada sog'ayib ketadilar deb ma'lumot berdi. Anvar Qori Tursunovning komadan chiqqani haqida birinchi bo'lib xabar bergan o'zbekistonlik shoir Muhammad Ismoil ham Ozodlik bilan suhbatda imom ko'zlarini ochib, odamlarni taniy boshlaganini aytdi. Uning aytishicha, hozircha imomning yoniga faqat oila a'zolari kiritilmoqda. O'zbekiston musulmonlari idorasining Toshkent shahar vakilligi bosh imomi 60 yashar Anvar Qori Tursunov shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish respublika ilmiy markazida sun'iy komada ushlab turilgani haqida Ozodlik xabar qilgan edi. Imom shu yilning 5-aprelida og'ir insultdan so'ng jarrohlik amaliyotini boshdan kechirdi. Ozodlik suhbatlashgan shifokor miya to'qimalari shishi va nobud bo'lish oldini olish uchun bemor sun'iy komaga solinganini bildirgan edi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur esa Tursunovning vazifasi vaqtincha uning yordamchisi Davlat Yuorov Mirzo Iskandar zimmasiga yuklatilganini bildirgan. Shuningdek, O'zbekiston Din ishlari qo'mitasida ishlaydigan mulozim ismini aytmaslik sharti bilan Anvar Qori Tursunov Toshkent shahar bosh imomi xatibi sifatida salomatligi bois ishlay olmasligi inobatga olingan holda nomzodlar tanlanayotganini bildirgan edi. O'zbekistonda eng ko'zga ko'ringan rasmiy din ulamolari hisoblangan Anvar Qori Tursunov 2009-yilda ham suiqasdga nishon bo'lgan. O'sha yili 31 iyul tunida 3 shaxs Anvar Qorini o'z uyining yonida 9 joydan pichoqlagani aytilgan. Hujumchilar voqea joydan qochgan ortidan 2009-yilda Toshkentda yirik qidiruv amaliyotlari o'tkazilgan, 70 ga yaqin odam hibsga olingan, ammo suiqasd buyurtmachilari va jinoyat motivlari haqida hanuzgacha aniq ma'lumot berilmagan. Anvar Qori Tursunov 2015-yilning noyabridan beri Toshkentdagi eng yirik Minor jome masjidida imom xatib sifatida ishlab keladi. Tursunov 1958-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan, 81-yilda Toshkent davlat universitetining filologiya fakultetini, 2001-yilda Toshkent islom institutini tamomlagan. Anvar Qori Tursunov ish faoliyatini 81-84-yillarda Yoshlik jurnalida muharrir vazifasidan boshlagan edi. Shuningdek, Tursunov 1999-yildan buyon 128-ta masjid faoliyatiga mas'ul bo'lgan Toshkent shahar bosh imom xatibi vazifasida ishlab kelmoqda. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi.
Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.